Davlat soliq qo'mitasi yutuqli chek o'yinlari navbatdagi tirajida yana 25 ta sovrin omadli chek sohiblarini kutmoqda. Sovrinlar orasida velosipedlar, qimmatbaho maishiy texnikalar, pul mukofotlari hamda Super Yutuq Spark avtomobili bor. Yutuqli chek o'yinlari 2-chi tirajida Super Yutuq Spark avtomobili Ravshan aka Tolipovga nasib etdi. Assalomu alaykum. Yutuq muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Ko'rsatdan o'q qoldi bunaqa narsada. Hech narsa deyapmayman, xursandchilik zo'r, lekin o'yinda birinchi marta qatnashdim. 20 ta chek jo'natdim-da. Qarangki, Super Yutuq Spark nasib qoldi. Siz ham Ravshan aka kabi xarid cheklarini ro'yxatdan o'tkazib, 25 ta sovrindan birini qo'lga kiriting. Ajabmas, Super Yutuq Spark avtomobilini yutib olsangiz. Navbatdagi 3-chi tiraj 25 mart soat 18:00 da O'zbekiston telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi. Omadingizni sinab ko'ring.